Davr sifat qurilish korxonasidan ishlab chiqarilgan shlakoblok, pena, beton va burchatkalar ishlab chiqarish korxonasiga tashrif buyurdik. Peskoblok bo'ladi. Mana bu yoqda mana rangliklari 8000 so'mdan 35000 so'mgacha. Do'stlar, siz xohlagan turdagi burchatkalarni chiqarib berishligimiz mumkin. Mana shu ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimizni kafolati bor. Ushbu videorolikni albatta ko'ring. Bu videorolik sizga foydali hisoblanadi. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ijtimoiy tarmog'idagi Vodiy Media kanali obunachilari, barcha-barchalaringizga kuninglar xayrli o'tsin deya biz sizlarga yanada foydali, yanada ko'proq videoroliklar, sizlarga foydali videoroliklarni taqdim etish uchun Andijon viloyati Xo'jaobod tumanida joylashgan Davr sifat qurilish, ya'ni MCJ mas'uliyati cheklangan jamiyat, mana shunday bir tadbirkor akalarimizni ishxonasiga tashrif buyurdik va bu yerda xudo xohlasa sizlarga qiziqarli va foydali videoroliklarni taqdim etish uchun shay bo'lib turibmiz. Xudo xohlasa sizlarga qiziqarli, foydali videoroliklarni taqdim etamiz. Davr sifat qurilish korxonasi, ushbu korxona mas'uliyati cheklangan jamiyat dedik, ya'ni xususiy tadbirkor insonniki. Hozir mana sizlarga bu yerda mana shu korxonamizda shlakoblok, pena, beton va burchatkalar ishlab chiqarilar ekan. Burchatkalari ham 15 turdan ziyod burchatkalar ishlab chiqarilar ekan. Mana sizlarga sekin astalik bilan mana shu hozir ishlab chiqarish jarayonlarini, tayyor bo'lgan holatini sizlarga taqdim etamiz. O'zlaring ko'rib guvohi bo'lasizlar. Qadrdon do'stlar, mana shu korxonada yana bir bora takrorlab o'taman, 15 turdan ziyodroq burchatkalar ishlab chiqariladi. Xususan necha mingdan necha minggacha burchatkalarimiz kvadrati. Kvadratimiz, burchatkalarimiz 28 mingdan 35 minggacha. 28 ming eng arzoni, 35 mingga qadar burchatkalarimiz turlari bor. Xudo xohlasa, bu korxonamiz 8 yildan buyon faoliyat yuritmoqda. Mana shu ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimizni kafolati bor. Bor. Kafolatlaymiz, kafolati bor, sifatiga javob qilamiz. Sifatiga javob beriladi. Bu yerda nafaqat birozgina avval aytib o'tdimki, hurmatli do'stlar, faqatgina burchatka emas, shlakoblok, pena, beton, xullas sizga kerakli bo'lgan qurilish mahsulotlari ishlab chiqariladi. Qadrdon do'stlar, hozir ishlash jarayonlarini sizlarga ko'rsatish uchun bu yerga mana ichkariga bir tashrif buyuramiz. Hozir bu yerda korxona xodimlari ishlamoqda. Mana xullas do'stlar, siz xohlagan turdagi burchatkalarni chiqarib berishligimiz mumkin. Murojaat etasiz, murojaat uchun telefonlarni sizning ekraningizga yozib qo'ygan bo'lamiz. Xullas burchatkalarimiz, siz istagan burchatkalarni topishingiz mumkin. 25 ming so'mdan 28 ming so'mdan 35 ming so'mgacha. Mana shu yer korxonamiz, hozir xodimlar ishlab chiqarishyapti burchatkalarni. Qadrdon do'stlar, mana navbatdagi mahsulotlarimiz shlakoblok. O'zi aslida bu shlakoblok emas, peskoblok. Peskoblok bo'ladi, lekin biz O'zbekistonda shlakoblok deb atashyapti bularni. Xohlasangiz buni ranglari ham bor, ranglilari ham bor. Hozir mana shu tayyor shlakoblokimiz qanchadan bo'lyapti? Hozir shu joyida 2200 so'mdan berilyapti. Dastlabkalar bilan dastlabkalar qo'shilsa 2500-2400 atrofida dastlabka qilinaveradi. Qilib berilaveradi. Berilaveradi. Bizda ikki xil, uch xil nimalari bor. Manaqa ustiga qo'yadigan nimalari bor. Devor ustiga qo'yadigan. 12-li, 15-ligi bor. Keyin ustiga qo'yiladigan undagi nimasi bor. Kazirovlari bor.
ranglilari bor. Xohlagan nimasi dastavka qilib beriladi. Dastavkasi endi kelishilgan holda bo'ladi. Kelishilgan holatda. Mana bu ko'rib turganingiz mana shu o'zimizning korxonamizdan chiqqan. Davr sifat qurilish korxonasidan ishlab chiqarilgan. Rozini avval burchatkani ko'rsatdik, ana endi shlaka blok. Mana bu yoqda ishlab chiqarilgan. Xodimlarimiz ishlashmoqda. Mana bu yoqda mana rangliklari. Tayyorlab olib chiqishyapti bularni. Telefonni topasan, qilib o'zing ham ko'rasiz. Bo'ldi, olavering. Bo'ldi, ishlaringni qilaveringlar, akalar. Hurmatli obunachilar, ushbu mahsulotlarimiz butun O'zbekiston bo'yicha dastavkasi bor. Murojaat etishingiz mumkin, xudo xohlasa. Sizlarga ishonchli va sifatli qurilish mahsulotlari, shlakoblok, penoblok va burchatkalarni sizning e'tiboringizga taqdim etyapmiz, xudo xohlasa. Sizga foydali videorolik taqdim etyapmiz degan umiddamiz. Videorolikka yoqsa albatta like bosishni unutmaysiz va albatta kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmaysiz. Qo'ng'iroqcha tugmachasi bilan. Murojaat uchun telefonlarimiz 97 kodi bilan 995-02-02 90lik kodi bilan 525-89-50 93 kodi bilan 411-90-50.